esimda xato bilan yozardik har bir so'zni maktab paytida do'stlarim bilan ko'chada shomgacha shunchaki daydeb yillar o'tganini sezilmasdan manzil sareltadi vaqt hech kimni ayamasdan beshafqat qaritadi bulutlar tarqadi mana keldi bahor qushlar sayradi kimlarni topishtirib va kimlarni ayradi kecha o'qigan qizlarga bugun boshpana salun chunki endi maktab xayr katta hayotga salom unutilgan sinfdoshlar hatto gruppadoshlarim va har kim o'z haqida qayg'urishlar endi boshlanar va qani bolalik do'stlaring bitta xabar biz tugadik yangi notanishlar sanga yaqinroq aka ukadek eski hayotimdan balki m videoga saqlab qo'yganman va si topshirishda tan olaman kam bo'lardim skrinshot qilishni faqat man bilardim esimda erta turish uchun internetdan o'zimni tiyishib ko'rardik darsdan qochganlarni kalta yiyishi so'rardik har xil bahonalar uyga javob berishni mot qilardik o'zaro kelishib otinhi soatiga deyarli tap qolmasdim hatto och qolganimda bufetdan qarzga tobain larimizni nimalardir qilib ko'ndir kim birinchi borsa davat qilib qo'yardi kontur onda sonda qo'shni sinf bilan o'ynab interes va sehrgarlik bo'lib tuyulardi bizga no balki hozirgidan ko'ra biz beg'ubor tuyulardik kim sigaret cheksa san tez o'lasan deb kulardik hech qanaqa telegram kesa o'qituvchini ham kuldirib o'ldirar yaxshirog'idi skameyka bizga begona divan anketachi qizni topsam anketalarni so'rayman esimda kundalikni hamma yashirgan o'sha paytlar bitta mard topilmaguncha bir birimizni ayblab ayblar degan saytlar esimda ummonni bolalar yoqtirmagan o'sha paytlar beg'bor sutkalarda qor o'ynab kurtkalarda yurardi keski havo rang sovet mashrutkalarda zebra ruchkalarda van qutqarardi esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda sevgi ishor qilishlar unutilmas ay bo'gandi ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hayp bo'gandi, statuslar qo'yish uchun o'kiridigan sayt bo'lardi toki aql kirganida hamma yurak mayb bo'lgandi yoshlarga qarigandek jaloliddin manguberdini tangadan tanigandek yo'qolib ketdi akon qo'shiqlar <laughs> bemazadir agar taqqoslasam hatto gazvadalar bemazadir aronai faqat donodan tinglagandik nimaligini biz чеrnый бумеrdan bilgandik har bir uyda bitta dvd va bitta jinp vifa paydo bo'lganda o'qigan edik vf ud narsa tashlab zagruzka sekin to'lardi har bir domda ko'ngli ochiq rus babulyalar bo'lardi ko'rlarda seriallar qo'shninikida qish sanatasiga yaqin ayollar panikada balki hozirgi yoshlar bilishganida hech yo'q yo'q faqatki biz bilamiz kimligini melisiyo telefonda ilon o'yin yutolmasdik hech bizni super qahramonimiz ko'ngli ochiq jeki chan u o yo'l avtobusda juda ham kam bo'lardi hamma ham futbolda ronalvinyo desa tan olardi ko'chalarda artizandan suv oqardi ichishardik kilan operatori bilan doim o'ynashardik bizga tuyularmidi to'q yashardik uyda yolg'iz boshlansa har ishimizni tashlardik chiroq o'chganida sham bilan o'ynashib o'tirgandik baqayo spring suvini avtoritet deb bilgandik avtoritet telefon oltmish uch nol nol bo'lgan bizda eng zo'r standart faqat hojiboy bo'lgan bu kunlarim ham o'tib ketadi xuddi oq qora kino nutilamiz goyo unutilganidek damino hayotda hech nima qilishga hali ulgurmading topganing bitta do'st va shu ham x inkuzatgan fallari almashishin tomosha qilgan va bir o'zim emasman bilib turib xatolar qilgan va balki paytda ham keladi uyg'onib erta azon qariganda tengdoshingni izlaganidek sarson biz o'sha avlod bolalikdan сразу qarigan va yillar o'tib do'stini ham zo'rg'a eslab tanigan va bizning eng sevimli o'yinimiz begim bo'lgan bizni bolalik valyutamiz bu nakleyka bo'lgan to'pdik yuz raqamini oqtarib va boshqa dvorlarga borgani dik raqib oqtarib lekin hozir hamma internetga devona bo'lgan megabayt degan so'z hatto bizga begona bo'lgan beg'bor sutkalarda qor o'ynab kurtkalarda yurardi keski havo rang sovet marshrutkalarda zebra ruchkalarda zvano qutqarardi esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda sevgi izhor qilishlar unutilmas ayb bo'gandi ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hayp bo'gandi, statuslar qo'yish uchun o'kirdigan sayt bo'lardi toki aqli kirganida hamma yurak mayd bo'lgandi